Xo'jin. Yo'ldan bozorlik qilgin-de. Hop. Keliningni tez tashlab kelgin. Tagli olish ham esdan chiqmasin. Hop, hop. Qanaqasidan edi? Monno. Alo. Va alaykum assalom, o onasi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Bir soatlik ishim qoldi, tugatib boraman. Voy. Xo'p, xo'p. Zohid, Ha, bo'pti. bizani anta odam kutyapti. Xotin bilan gaplashadigan payt emas hozir, tezlash. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bularni xo'jayin berib yuboruvdilar. O'zlari kelmadilarmi? Yo'q, ishlari ko'payib ketibdi. Shunaqami? Mayli, xo'p. Mayli, xo'p. E, qanaqa xotinsan san, yana nima kerak? Aytgan narsalaringni jo'natib yuborgan bo'lsam, boraman o'sha uyga, sabr qilib turgin, ishimni tugatib olay. Yana nima xohlaysan? E, onangni sani. Tinchlikmi, o'rtoq? Ko'rmaysanmi? Shu xotinlarga tushunmayman deb boru. Qara, normalniy uy qurib berganman. Tegida mashinasi bor. Bolalarimni bog'chaga o'zi mashina kelib, o'zi olib ketadi. Nima yetishmaydi bu xotinga? Nima yetishmaydi? Hozir tushuntiraman. Ey, Gap yo'q, o'rtoq. To'g'ri, sharoit qilib bergan bo'lishing mumkin. Mashina olib bergansan, yegani oldida, yemagani ketida. Lekin bu dunyoda hamma ayollarga yetmaydigan bir narsa bor. Voy, nima o'sha? Nima yetishmaydi shu ayollarga? E'tibor. Ey, o'rtoq. Qachon oxirgi marta ayolingni o't-po'tga olib bording? Birga vaqt o'tkazding. Eslolmaysan ham. Qatdan bilasan, balki u senga xiyonat qilayotgandir. Tushunmadim. O'zingni bos. Agar bugun san mehr bermasang, ertaga u boshqasidan mehr qidiradi. Shuning uchun oilangga vaqt ajrat. Kech bo'lmasidan uyingga bor. Ularga mehr kerak. Men bo'lsa ketdim. Sog' bo'l. Voy, assalomu alaykum adasi. Va alaykum assalom. Kelin, yaxshimisiz? Shu uyda xotinim turardi. Chaqirib yuborasizmi? Ey, adasi, hazillashmang, xotiningiz manman-ku. Necha vaqtli kelib qolibsiz? Yo'ldan o'tib ketayotgandim, chiroyli gul chiqib qoldi. Xotinimga o'xsharkan deb ovurdim. Voy, rahmat. Yana tagli so'rovmiding? Ha, so'rovdim. Bu safar o'zim olib keldim. Rahmat. Mani ham sizga sovg'am bor. Xo'sh, xo'sh. Mana. Qalay. Paypoq. Nima qilaman buni? 14 yanvarga.